Prezidentimizda ayb yo'q, hokimlar yomonda. Bunda ayb yo'q, militsiyalar yomonda. Bunda ayb yo'q, mana bular yomonda deb. Xuddiki tepada oppoq odamlar turibdi, ya'ni. Kim ishonadi bu gapga keyin? Bir hokim hammani qonini ichib yotibdi. "Ey haromxo'rlar" deb qo'yaverish bilan ish bitmaydi, olib tashlash kerak uni. Masalan, prezident chiqsada, ha, urishaversa ularni, "Jonga tegding hammang" desada, lekin qo'yib qo'yaversa. Kim ishonadi bu gapga keyin? Umar roziyallohu anhu aytadilar yana. Meni qaysiki bir voliyim biror kishiga zulm qilsa, zulmini menga yetkazsin. Falam ug'ayyirha, agar zulmini menga yetkazganda men o'shani o'zgartirmasam, men unga zulm qilgan bo'laman degan ekanlar. Ya'ni aytmoqchilarki, Umar roziyallohu anhu masalan Basraga bitta voliy qo'ydilar. Odamlar shu voliydan shikoyat qilyapti, zolimlik qilyapti deb. Haqiqatdan zolim bo'lsa-da, keyin menga xabar yetib kelsa-da, men uni almashtirmasam, men zolim bo'laman deyapti. Umar asli hech qanday bunaqa qilmagan hech qachon. Ya'ni qachonki bir odamdan gap chiqsa, voliydan birdan almashtirgan. Mana Sa'd ibn Abu Waqqos Iroqdan olib tashladilar-ku, Kufadan. Holbuki hech qanaqa aybi yo'q edi u kishini. Hali baribir gap chiqdi deb olib tashladi. Agar olib tashlamasam deyapti, ana shunaqangi bir haqiqatdan zolimlik qilganligida men zolim bo'laman. Bu bilan Umar roziyallohu anhu o'rgatib qo'yganlarki, o'zlaridan keyingi voliylarga, xalifalarga mas'uliyat qanaqa kattaligini zimmasida. Agar xalifa turib olib bir voliysi zulm qilayotganda, "Men qayerdan bilay buni" desa, unaqa gap ketmaydi. Qanday bilmaydi? Nima qilay men desa, olib tasha deyiladi. Mana shu uchun ham Yazid ibn Muaviyaning xilofat zamonida o'tdik-ku. Ubaydulloh ibn Ziyod degan bir qonxo'r mana. Basrada qancha qon to'kdi, Iroqda, Kufada, Madinada qancha qon to'kdi, Makkada. Xo'p, Makkaga borma, Makkada Nargisi bordi, Husayn ibn Umayr degani. Shularni Yazid bilardi-ku. To'g'rimi? Shunga qaramay qo'yib qo'ydi shularni. Muslim ibn Uqba degani mana Madinada qon to'kdi. Shularni qo'yib qo'yganligi demak Yazidning zulmidan u. Hozir Umar roziyallohu anhu ana shuni o'rgatib ketganlar. Keyingi voliylar, xalifalar, men nima qilay, bu voliy qilib yotibdi-da deyish to'g'ri bo'lmaydi. Almashtirish kerak, olib tashlash kerak zulm qilayotganda. Aks holda shunga rozi deyiladi. Hozir ham xuddi shu gap. Bir hokim hammani qonini ichib yotibdi. "Ey haromxo'rlar" deb qo'yaverish bilan ish bitmaydi, olib tashlash kerak uni. Masalan, prezident chiqsada, ha, urishaversa ularni, "Jonga tegding hammang" desada, lekin qo'yib qo'yaversa. Kim ishonadi bu gapga keyin? Demak, u zolimlik tepadan kelyapti deyiladi. Norozi bo'lsa chunki olib tashlardi uni. Kuchi yetmasa aytadi, meni kuchim yetmayapti deydi. Mana shuni o'rgatdilar Umar roziyallohu anhu. Qaysiki voliy, meni bir voliyim bir shaharga birovga zulm qilsa-da, uni zulmi menga yetib kelsa-da, men uni o'zgartirmasam, men zolimman deyapti. Hozir odamlar o'cha aqllilik qilib yotadi-yu, yo'q, prezidentimizda ayb yo'q, hokimlar yomonda. Bunda ayb yo'q, militsiyalar yomonda. Bunda ayb yo'q, mana bular yomonda deb. Xuddiki tepada oppoq odamlar turibdi, ya'ni. Ana shuni aytyaptilar-da, bilib turib uni o'zgartirmagan odamning o'zi zolim bo'ladi. Tabaqotul Kubro kitobidan.